Hmm. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. sirojiddin o'shiyning badul Amoli asarini davom etkazyapmiz endi yani yettinchi matn yettinchi baytimiz Alloh azza va jallani shay şey deyish mumkinligi haqida shay şey degani arab tilida narsa. shay'an la kal ashyai va zatan an jihati sitti xoli. Allohni boshqa shaylar kabi bo'lmagan shay şey deb ataymiz va olti tarafdan holi bo'lgan zot deymiz shay narsa olloh boshqa narsalarga o'xshamagan narsa va oltita tarafdan xoli zot nazmiy bayoni ollohni betimsol shay deb atash bor ham zot deymiz ammo emas tarafdor ollohni betimsol shay deb atash bor ham zot deymiz ammo emas tarafdor zot deymiz lekin bir tarafdagi zot demaymiz ollohni osmonda desangiz bir tarafga joyladingiz ollohni u yerda emas degani bahodir o'shda degani bahodir bishkekda emas degani agar bir narsani bir joyda desangiz demak boshqa joyda emas deganingiz bo'ladi ollohni osmonda deydigan bo'lsa zoti bilan unda yerdachi olloh taolo zamon va makondan behojat bizni aqidamiz shunaqa olloh zamon va makondan behojat agar ollohni osmonda desangiz oddiy savol osmon yaralmay turib qayerda edi biz ahli sunna val jamoa alloh Allah taoloni zot jihatidan ham sifat jihatdan ham boshqa biror bir narsaga mutlaqo o'xshamaydi deb e'tiqod qilamiz mana qaranglar biz qo'l ko'tarib parvardigor deb turib ko'zimiz yumilib qoladi ba'zida o'tirib dardimizni aytamiz iltijoyimizni qilamiz ko'zimiz yumiq shu holatda ko'z oldinglarga qanaqa surat qanaqa shakl namoyon bo'ladi o'ylab ko'rganmisizlar o'ylab ko'rganmisizlar hech narsa kelmaydi ko'zingizni oldiga demak ollohga duo qilyapsiz siz Demek biz ollohga duo qilyapmiz chunki biz ollohni qanaqa ekanligini tasavvur da. an an sirri qilolmaymizda idrok qilishlikdan ojizlik idrok qilishlikdir ollohning zoti haqida bahs qilishlik shirk keltirishdir ollohning zotini idrok qila olmasligingni idrok qilishing ollohning zotini idrok qilishingdir ollohning zotini qanday ekanligini idrok qila olmasligingni idrok qilishing ollohni zotini idrok qilishingdir ollohni qanaqa zot ekanligini meni aqlim olmas ekan men tasavvurimga sig'dira olmayman ekan dedingmi demak ollohni tanibsan sen, sen birodar chunki oltita tarafni ichida bo'lish bu maxluqlarga xos bo'lgan sifat olloh Allah taolo oltita tarafni ichida bo'lmaydi olloh Allah taologa nisbatan shay şey so'zini narsa so'zini qo'llash to'g'risida esa bu so'zni boshqalarga qaraganda ollohga nisbatan ishlatishimiz qo'llashimiz a'lolroq chunki bor narsani narsa deymiz bor narsani narsa deymiz yo'q narsani narsa demaymiz bor narsalarnigina shay deb nomlash narsa deb nomlash mumkinligi e'tiborga olganda alloh taoloni bor ekanligi boshqa narsalar kabi o'zidan boshqaga muhtoj emas balki borligi boshqaning ta'sir qilishiga bog'liq bo'lmagan zotdir shuning uchun alloh taoloni narsa deymiz lekin orqasidan darhol boshqa narsalarga o'xshamagan narsa deymiz mana shu so'zini ta'kidlab keltirilishi e'tiqod masalasida qattiq adashgan Jahmiyya firqasining noto'g'ri aqidasidan ogohlantirish uchun keltirildi yozildi O'shiy -şey rahmatullohi alayhi ning she'riy uslubda qisqa va lo'nda qilib turli e'tiqod masalalarini bitta bitta bayon qilishini ham ehtimol o'sha paytdagi eng dolzarb mavzu bo'lib turgan masalalar haqida ahli sunna va jamoaning qarashini ommaga taqdim etish bo'lgan nima muammo chiqsa ulamolar chiqib javobini berishgan bu zotdan 200 yilcha oldin yashagan imomi moturudiy rahmatulh alayhi ham o'zini tavhid asarida alloh taoloni shay şey, ya'ni narsa deb atash mumkinligiga naqli va aqliy asoslar bor ekanligini bayon qilgan aytadiki imom moturudiy alloh taoloni shay şey deb atash mumkinligiga ikkita asos mavjud bittasi naqliy asos ikkinchisi aqliy asos naqliy dalil bor aqliy dalil bor aqliy dalil naqliy dalil deydi naqliy dalil degani oyat hadis bu yerda aql ishlatib o'tirilmaydi naql qilinayapti, ya'ni bizga olib kelinyapti allohdan payg'ambarga payg'ambardan sahobaga shunday ko'chib kelayotgan dalil naqli dalil deyiladi oyat va hadis naqliy dalil shunday olinadi endi aqliy dalil degani inson eshitib turib aqli qanoatlanadigan dalillar masalan alloh taoloni borligiga aqliy dalil nima desa yerda turgan iz moshinani balonni izi turibdi qara mana shu iz nimani borligiga dalolat qiladi desa balon yurgan deydi Demek iz ana shu pakrishkani borligiga dalil bo'lar ekan demak bu koinot turibdimi o'z o'zidan boyagi pokrishkan izi paydo bo'lib qolmagandek bu koinot ham o'z o'zidan paydo bo'lib qolmagan uni kimdir yaratgan bo'lishi kerak desa ha deysiz mana shu aqliy dalil bo'ladi alloh şey taoloni shay deb atash mumkinligiga ikkita asos mavjud bittasi aqliy bittasi naqliy birinchisi qur'ondan dalil naqliy dalil alloh taolo aytadi uning mislidek biror shay yo'q ollohga o'xshagan biror narsa yo'q u o'ta eshituvchi va o' ko'ruvchidir qurondan dalilimiz bor ollohni shay şey, narsa deyishlikka lekin orqasidan darrov nima deymiz ekan olloh narsa lekin boshqalarga o'xshamagan narsa agar alloh taoloni shay şey, narsa deb atash mumkin bo'lmaganida o'zidan o'xshashni uning mislidek biror shay şey yo'qdir deya shay şey ismi bilan rad qilmagan bo'ladi chunki mavjud bo'lmagan borliqda yo'q bo'lgan narsaga shay şey, narsa degan so'z ishlatib bo'lmaydi bir narsa olib keldim deydi senga bir narsa olib keldim deganda demak u narsa bor narsa degan so'z bor narsaga ishlatilinadi modomki bor narsani narsa deyish mumkin bo'lsa Alloh taoloning borligi hamma narsalardan ko'ra borroq shuning uchun Alloh taoloni shay deb aytamiz Allohni shay narsa deyish mumkinligiga ikkinchi oyat Naqli dalil astadubillah qul ayu shayin akbar shaaaan qu ayting ey muhammad alayhis solom, guvohlik bo'yicha qaysi narsa kattaroq qaysi narsa guvohlik jihatdan kattaroq Aytin yana ey muhammad alayhissalom o'ziz olloh deb demak alloh taolo o'zini narsa deyapti bu yerda demak olloh azi aaga shay şey, yoki narsa degan so'zni ishlatishligimiz to'g'ri bo'ladi yani endi aqliy dalil ikkinchi asos aqliy asos bo'lib shay şey, narsa deyish urfda bir narsani borligini tasdiqlash uchun ishlatiladigan ism endi bir odam hech narsa emas degan bo'lsa bu gapidan arzimagan narsa degan ma'noni maqsad qilmagan bo'lsa hech narsa degani bir narsani borligini inkor qilish bo'ladi shunga ko'ra ta alloh taoloni shay deyish uning borligini tasdiqlash va sifatlarini e'tirof qilish bo'ladi deydi imom moturudiy qur'onda hadisda ta alloh taologa nisbatan bitta so'z ishlatilgan bo'lsa o'sha so'z boshqa mavjudotlarga ham ishlatilgan bo'lsa masalan shay şey dedi olloh taolo narsa dedi narsa degan so'z Allohga ham ishlayapti maxluqqa ham lekin Alloh taoloni narsa degan paytimizda darrov orqasidan boshqa narsalarga o'xshamagan narsa deb qo'yishimiz kerak har bitta narsa oltita tarafning ichida turadi har bitta narsaning oldi bor orqasi bor o'ngi bor so'li bor usti bor osti bor har bitta narsa oltita tarafning ichida turadi va olti tarafdan holi bo'lgan zot deymiz mana shu o'rinda olloh taolo makondan xoli ekanligi haqida ham bas qilishimiz kerak bo'ladi qaytarib aytaman mana shu o'rinda Alloh taoloni biron bir, bir tarafdan taraf degan tushunchadan xoli ekanligini aytishimiz kerak qaytarib aytaman sizlar meni oldimda turibsizlar masjidni imorati yangi qurilayotgan imorati meni orqamda turibdi usulitilhimiz mendan chap tomonda turibdi temir yashigimiz o'ng tomonda turibdi demak men narsaman men oltita tarafni ichidaman yerni ustidaman osmonning ostidaman. Wa an jihati ostidamanollohni oltita tarafdan xoli deb aytamiz Bizi ahli sunna va jamoa e'tiqodida Alloh taoloni zamon va makondan behojat deb e'tiqod qilamiz qaytarib olamiz Alloh zamon va makondan behojat boshqacha qilib aytganda ollohga zamonni ham kerak yo'q makonni ham kerak yo'q agar tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak birodarlar sahobalar davrida Alloh taoloning sifatlari kitob sunnatda qanday kelgan bo'lsa shunday iymon keltirishgan bahs qilishmagan birinchi uch asrda yashagan bironta ko'zga ko'ringan olim sahoba tobein ollohni osmonda degan emas shuni yaxshilab tushunib olinglar ollohni osmonda deyish olloh taologa joy nisbat qilishlik o'n, on sakkizinchi asrda yashagan odamlarni tilidan chiqdi qur'ondagi oyatlarni zohiriga qarasangiz osmondaga o'xshayapti şey osmondagi zot sizlarni yerga yuttirib yuborishdan omondamisizlar desa mana osmonda deyapti deb de turib oyatni zohiriga qarab osmonda deyapti de. birodarlar bu e'tiqodni ikki og'iz gap bilan noto'g'rigini isbotlash mumkin olloh osmondami osmonda ikkinchi savol osmon maxluqmi maxluq ya'ni avval bo'lmagan keyin yaratilgan osmonni yaratmay turib olloh bormidi bor edi qayerda edi unda bo'ldi tugadi bo'ldi tugadi o'shuning uchun birinchi uch asrda yashagan odamlarni birontasi Allohni osmonda demagan oyatda qanday kelgan bo'lsa shunda deb e'tiqod qilgan alloh taoloning zot sifat haqida tafsilotiga kirishmagan ammo keyinchalik ki paydo bo'lgan karromiya mushabbaha najoriya degan firqalar alloh taoloning sifatlari haqida buzuq turli davolarni ko'tarib chiqishgan ularni buzuq davolardan bittasi nima edi olloh taologa makanni nisbat berishlik bo'lgan olloh taologa makonni nisbat qilishlik ollohni bir joyda deb bilishlik ularning davolaridan bittasi bo'lgan <laughs> yigitlar mana oyat turibdi hadis turibdi da. payg'ambarimiz davri sahobalar davri tobenlar davri uchta asr rasululloh mana shu uchta asrni maqtaganlar binobaran oyat va hadisni mana shu uchala asrning filtridan o'tkazib turib keyin o'rganamiz men sodda qilib gapirib beryapman sizlarga sizlar o'n beshinchi asrda yashayotgan odamlar yoki o'n uchinchi asrda yashagan odamlar o'zidan oldingi o'n uch asrni oxlab o'tib turib oyatni hadisni pramoy o'zi o'qib o'rganib xulosa chiqarishga haqqi yo'q oyat va hadisni mana bu uchalasi asrda yashagan olimlarning elagidan o'tkazib elakdan xulosa qilamiz kim oxlab o'tib ketayotgan bo'lsa ollohi osmonda deyapti tushundingizmi kim ohlab o'tib ketgan bo'lsa namoz o'qimagan odamni kofir deyapti biz qur'on va hadisni mana bu uch asrda yashagan olimlar qanday tushungan bo'lsa shunday tushunamiz in salomat bo'lamiz agar ohlab o'tib ketib primoy hadisdan прямой oyatdan olman deydigan bo'lsanglar aniq adashamiz lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hadisini eng yaxshi tushungan kim bo'lgan sahoba bo'lgan undan keyin tobein bo'lgan undan keyin taba tobein siz payg'ambarda hadisini yaxshi tushungan sahobani tobenni tavba tobenni oxlab o'tib ketayotganingizda men ulardan ko'ra yaxshiroq tushunaman deyayotgan bo'lib qolmayapsizmi aqldanmi shu ey abu hanifa sahobalardan 7 ta yoki 10 tasini ko'rgan deyiladi tobein imom abu hanifa shuing uchun biz abu xanifani gapirayotganimizda payg'ambarimizdan olib gapirayotgan bo'lamiz ko'p aytdik sizlarga oyatlarni hadislarni tarjimasini o'qib olib turib sizni kallangizga kelgan xulosa bilan yechim qiladigan bo'lsangiz qoqilasiz qoqilasiz demak olloh taoloning sifatlari haqida buzuq e'tiqodlarini odamlarga tarqatishni boshlaganida ulamolar olloh taoloni makondan pok ekani haqida chuqur bahs qilishga ehtiyoj tug'ildi mana shu firqalarni davoyi fitnalarga ahli sunna va jamoa ulamolari qur'onga va hadisga asoslanib keskin raddiyalarni berishgan xulosa qilib aytadigan bo'lsak xotirjam bo'linglar <laughs> ukalar bizni yurtimizda musulmonlar ushlab amal qilib kelgan aqida bilan mazhab yuz foiz to'g'ri chunki payg'ambarimiz aytganlar inna ummati la ala dholala meni ummatim zalolat ustida jamlanmaydi deganlar ya'ni bir ish xato bo'lsa ummat hammasi bir bo'la olmaydi uni ustida ixtilof bo'ladi uni ustida ming yildan ortdi bizni aqidamizga mazhabimizga ming yildan ortiq muddat ummat shu ikkita yo'lni ushlab kelyaptimi demak to'g'riligini dalili vaqt degan elakdan o'tdi ammo bunaqa kelib ketadigan narsalar bir chiqadi ixtilof qiladi musulmonni bo'ladi keyin yo'q bo'lib Ayting ey muhammad alayhissalom haq keldi botil ketdi yo'q bo'ldi zero botil yo'q bo'ladigan narsa bo'ladi mana karomiya mushabbaha najoriya muattala jabariya mo'tazila degan firqalar chiqib bir odamlarni boshini aylantirdi endi qani ular <laughs> yo'q <laughs> bo'lib ketdi ahli sunnani e'tiqodi turibdimi ushbu masala bo'yicha ahli sunna va jamoaning va adashgan firqalarni orasidagi farqlari quyidagicha bo'lgan karromiya va mushabbaha firqalari aytishganki Alloh maxsus makonda ya'ni arshda deyishgan najoriya <laughs> firqasi Alloh barcha makonda deyishgan endi ahli sunna va jamoa alloh taolo biror makonda o'rin olishdan xoli deyishgan birinchi toifa alloh taoloni arshda deyapti ikkinchi toifa firqa hamma yerda deyapti boyagi savolni qaytaramiz arsh maxluqmi maxluq avval yo'q edi keyin paydo bo'ldi Alloh arshni yaratmay turib qayerda edi agar Allohni arshda desiz, arsh yaratmay turib qayda edi javob yo'q bunga javob yo'q agar aqlingizni qulplab olmagan bo'lsangiz mana shu savol sizni narigi aqidani noto'g'ri ekanligini tushunishingizga yetarli dalil shuning uchun qatib olmaganlarga foydasi bor bu darslarni qatib quluplab olgan bo'lsa foydasi yo'q bir toifa aytdi ollohni arshida dedi bir toifa aytdi olloh hamma yerda dedi ahli sunna aytdi olloh makonga muhtoj emas chunki hamma yer ham maxluq yaralgan narsa arsh ham maxluq yaralgan narsa hamma yer ham arsh ham yo'q paytida ham olloh bor edi unda qayerda edi mashhur vatandoshimiz umar nasafiy rahmatulloh alayhi o'zini aqidatu nasafiyasi shunday deydi u zot biror bir makonda o'rin olmaydi ya'ni nima degani bir makondan o'rin olish boshqa makondan uzoq bo'lish degani ya'ni ahmad o'shda demak bishkekdan uzoq u endi mahmud bishkekda demak o'shdan uzoq u bir makondan joy olish degani boshqa makondan uzoq bo'lish degani shundaymi endi bir joyga yaqin bo'lish bir joyga uzoq bo'lish bu jismlarda bo'ladigan xususiyat olloh taolo jismmas olloh taolo javharemas alloh taolo arazmas mana shu jism javhar araz narsa bir narsaga yaqin bo'ladi bir narsadan uzoq bo'ladi bir joyga yaqin bo'ladi bir joydan uzoq bo'ladi masofani va makonni allohga nisbat qilishlik mumkin emas binob alloh taologa zamon ham kerak emas makon ham kerak emas darsimizni boshda aytdik har qanday narsa oltita tarafni ichida turadi har qanday narsani oltita tarafi bor usti bor osti bor o'ngi bor chapi bor oldisi bor orqasi bor hamma narsa borliqda shu oltita tarafning ichida turadi endi yani olloh taolo oltita tarafni ham o'zi paydo qilgan demak u oltita tarafni ichiga olloh taoloni kiritib bo'lmaydi bir narsani ichida oltita tarafni ichida bo'lishlik maxluqotlarning sifati alloh taolo bunaqa nuqsondan pok ollohga yaqin bandada de bu deb qo'yadi ollohdan uzoq banda bu deb qo'yadi shunda nimani tushunasizlar masofani tushunasizlarmi yaqin uzoq deganda yoki taqvo bilan fizq hujumni tushunasizlarmi masofa masa mana shu eng baland imorat burju halifa dubaydagi sakkiz yuz metr o'shani eng tvdagi restoranda aroq ichib o'tirib zino qilyapti birodam osmonga yaqin o'sha imoratni podvalida bir odam namoz o'qiyapti o'sha xizmatchi qaysinisi allohga yaqin shular masofa emas ekana masofa mas ekanmi Allohga yaqin bo'lishlik bu yerdagi Allohga yaqin bo'lishlik taqvo masalasida taqvo yuzasidan yaqin bo'ladi gunoh masiyat yuzasidan nima bo'ladi uzoq bo'ladi qanaqa dalil aqlimi naqlimi shu hozirga aqliymi naqlimi aqlga to'g'ri kelyapti demak alloh taologa yaqin deganda de masofani tushunmaymiz demak ahli sunna va jamoani va biz aytgan mana shu adashgan firqalarni orasidagi asosiy farq biz aytamiz Alloh taolo makondan xoli shunga ko'ra agar mazkur firqalarning gaplari ta'vil qilish imkoni bo'lmaydigan darajada ochiq oydan aytilsa masalan olloh arshga joylashgan desa o'rnashgan desa olloh osmonga joylashgan desa bu odam olloh taologa nuqsonni nisbat qilgan bo'ladi ollohga nuqsonni nisbat qilgan odam birodarlar ulamolarni nazdida kofir bo'ladi qaytarib aytamiz agar so'zlarini talil qilish darajasida de bo'lmasdan olloh osmonga joylashgan desa olloh arshga o'rnashgan desa olloh taologa makonni nisbat qilgan bo'ladi Allohga makonni nisbot qilishlik Allohga kamchiligini ke nisbat qilishlik bo'ladi endi kim Allohga ke nuqsonni kamchiligini nisbat qilsa ulamolar kofir bo'ladi deydi shuning uchun ollohni osmonda arshi deykan birodalarimizdan osmonga joylashgan arshga o'rnashganmi desiz, qo'rqadi shu gapni gapiryuorgani biz maqsadimiz birovni kofir qilish emas biz odamlarni e'tiqodida adashgan joyini tuzatib qo'yishlik keyinchalik birodarlar aniqrog'i o'n sakkizinchi asrdan keyin o'zlarini ahli sunna va jamoa hisoblab moturidiy aqidasini ham ash'ariy aqidasini ham inkor qiladiganlar paydo bo'ldi imomi moturudiy va imomi ashariy uchinchi va to'rtinchi asrning vakillari payg'ambarimiz maqtagan uchinchi asrga ular ilashadi mana shu ikkala aqida maktab moturudiy va ashariy aqida maktabi ahli sunnaning ustozlari hisoblanadi aqida ilmida endi ming yil o'tgandan keyin paydo bo'lgan toifalar o'zlarini ahli sunna deydi lekin ikkala aqida maktabini tutgan yo'lini xato deydi endi aytinglarchi 1-3 asrga ilashgan 3 asrda 4 asrda yashagan olimlarning gapini olishligimiz to'g'riroqmi yoki 1000 yildan keyin yashagan odamning gapini olishimiz to'g'riroqmi aqida masalasida hamma narsani yangisi yaxshi faqat nimani eskisi yaxshi do'stni eskisi yaxshi va kitobni ham eskisi yaxshi ilmni eskisini lozim tutinglar o'zinglarga ana yani shu toifaning turli iddaolariga ulamolarimiz har bitta insofli kishini qanoatlantiradigan javoblarni berishgan yani ana shu toifaning ushbu masala to'g'risidagi iddaolari va ularga ahli sunna val jamoa ulamolari tomonidan berilgan javoblarni xulosalaydigan bo'lsak ular quyidagicha bo'ladi Alloh osmonda deydiganlar aytishadi qur'on sunnat va sahobalarning so'zlari Alloh taoloning buyukligiga mos ravishda osmonda ekaniga hujjatdir bu ular aytadi ahli sunna va jamoa ulamolarii aytadiki zohiran ya'ni oyatda ishsiz zohiridagi ma'no zohiran yuqoriga dalolat qiladigan oyat va hadislar mutashobihdir mutashobih xabarlarni Alloh taoloning osmonda ekaniga dalil qilib bo'lmaydi balki ulardan nima iroda qilinganini Alloh va rasuliga havola qilinadi mana shu o'rinda muhkam va mutashobih oyatlar haqida qisqacha bir tushuncha berishimiz kerak bo'ladi muhkam oyat qanaqa bo'ladi mutashobih oyat qanaqa bo'ladi muhkam oyat ochiq oydin aniq ravshan ma'nosi aniq va bundan boshqa ma'no tushunilmaydigan oyatlar masalan tabbatiyada abilahai vatab -ah abu lahabni ikki qo'li qurisin va quridi bo'ldi boshqa ma'no yo'q Qul huvallohu ahad ayting u olloh yagonadir boshqa ma'nosi yo'q bitta ma'nosi bor ma'nosi ravshan aniq ikki xil fikr yo'q bu muhkam oyat deyiladi endi yani, mutashobih oyat qanaqa bo'ladi mutashobih oyat o'xshash va noaniq bir necha ma'noga dalolat qiladi bitta ma'noga qat'iy jazm qilinmaydi mana endi biz aytayotgan Allohni osmonda ekanligiga ana shu toifalar dalil deyaotgan oyatlar mutashobih bir qancha ma'nosi bor aniq emas ma'nosi. bir nechta ma'noga dalolat qiladi masalan ar rohmon alal arshi olloh arshga iste'vo qildi iste'vo er qildi so'zini to'qqiz xil ma'nosi bor arab tilida istevo degan so'zni to'qqiz xil ma'nosi bor demak to'qqiz xil ma'noga dalolat qiladi muhkam oyat bor mutashobih oyat bor mutashobih oyatlarni olib turib ollohni osmonda ekanligia dalil deyayotgan boyagi toifalar xato qilayotganligida shubha yo'q اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم